biz mana tuman bosqichi olimpiadasiga qatnashdik. Ikkita o'quvchim chiqqan. Hozir tanishib ko'rdik. Jarayoni juda yaxshi o'tyapti. Video tasvirlarda bizaga ota-onalarga, o'qituvchilarga alohida joy qilingan o'quvchilarimizni qay darajada ishlayotganlarini tomosha qilib o'tiribmiz. Sharoitlar juda ham yaxshi, hamma narsa sanitariya qoidalariga amal qilingan. Biz juda xursandmiz bu sharoitda. Mandagi 38-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida qizim 11-chi sinfda o'qiydi. Toshpulatova Muxlisa. Mana bugun 61-chi maktabda bo'lib o'tayotgan biologiya fanidan tuman bosqichidagi olimpiadada ota-ona sifatida ishtirok etib turibman. Bu yerda tashkil qilingan hamma jarayonlardan juda xursandman. Ota-onalarga alohida joylar, ustozlarga alohida joylar, o'quvchilar uchun qilingan hamma shart-sharoitlar talab darajasida. Men xalq ta'limi bo'limidan juda xursandman. Mana shunday ko'tarinki ruhda o'quvchilarimiz tuman olimpiadasida ishtirok etayotgan. Men Ashurov G'olib Shukrullayevich, 61-chi idom direktorman. Ushbu maktab informatika va axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan maktab bo'lib, bugungi kunda tuman olimpiadasi o'tkazilyapti. Ushbu olimpiadada har kuni 100dan ziyod bola ishtirok etyapti. 9-chi, 10-chi, 11-chi sinflar. Fanlar bo'lingan. 11 oktyabrda matematikadan, bugun biologiyadan, chorshanba kuni ona tili adabiyot fanlaridan rejalashtirilgan. 18 oktyabrga qadar tuman olimpiadalari o'tkaziladi. Ushbu olimpiadalar haqqoniy shaffof o'tkazilyapti. Viloyat xalq ta'lim boshqarmasidan mas'ullar ishtirokida amalga oshirilmoqda. Viloyat bosqichiga bilimli o'quvchilar tanlab olinmoqda.